Samarqand viloyatining Ishtixon tumanidan bo'lgan Shukurova Rayxona 16 yoshda. U yoshligidan futbol sportiga qiziqqan bo'lishiga qaramay, ushbu tur qizlar orasida rivojlanmagani sababli o'z iste'dodini namoyon qila olmas edi. Yoshligimdan futbolga qiziqib kelmoqdaman. Oldin qizlar futbol o'ynamas edi. Hozirgi kunda prezidentimiz biz yoshlarga katta e'tibor qaratdi. Kelmoqda. Mana bugun futbol musobaqalari qizlar o'rtasida bo'layotganligidan juda ham xursandmiz. Bugun Rayxona va uning tengdoshlari Ishtixon tumanida bo'lib o'tadigan Davlat xavfsizlik xizmati kubogi bahslarida ishtirok etishadi. Musobaqaning ochilish marosimida O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi vitse-prezidenti Ravshan Ermatov ishtirok etib, mamlakatimizda sportni rivojlantirish borasida amalga oshirilayotgan ishlar haqida so'z yuritdi. Barchalarga omad. Bu nafaqat ommaviy futbol targ'ibot qilish, balki shu ommaviy futbol orqali professional futbolga seleksiya qilinib olayotgan mana o'tgan yili 300 mingga yaqin yoshlarimiz Davlat xavfsizlik xizmati kubogida ishtirok etgan bo'lsa, 100 dan oshiq yoshlarimiz aynan mana shu professional klublarga, terma jamoalarga seleksiya qilib olindi. Buni katta foyda tomoni yoshlarimiz o'zlarini hayotdagi yo'lini sport bilan bog'lab, kelajagini professional sportga jalb qilib, albatta terma jamoalarda, xalqaro musobaqalarda jonajon yurtimizni shonini munosib himoya qilishga imkoniyat yaratyapti. Shundan so'ng musobaqaning ramziy ochilish marosimida Ishtixon tumanining Qoraqo'lli hamda Qoraqishloq mahallalari bahsga kirishdi. Kubokning tuman shahar saralash musobaqalari aprel-may, viloyatlar bo'yicha saralash bahslari iyun-iyul va respublika final musobaqalari avgust oyida bo'lib o'tadi.